ko'rmadikmi mana olti oy davomida bo'layotgan bu sinov nafaqat siz bizni butun kurray zaminni tiz cho'ktirdi bitta milligram kelmaydigan virus bilan tiz cho'ktirdi xudo demaydiganlar xudo derdi shu sababdan ko'pchilik insonlar besh mahal namoz o'qishlikka o'tishdi ko'pchilik insonlar harom xarijhdan qaytishdi yevropa mamlakatlarida cherkovlar masjidga aylantirilindi cherkovlarga musulmon imomlarni olib kelib poplar azon ayttirishdi koreyalarda it boqishlikni taqiqladi mutloq taqiqladi nimadan mana shu virusdan agar shu narsa bo'lmaganda shu sinov kelmaganda ahvol nima bo'lardi o'zi undan oldin nima ahvoli edi insoniyat haddidan oshuvdi nafaqat insoniyat musulmon xalqlar musulmonman degan insonlar haddidan oshuvdi